Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ba'zi ayollarnikida edi. U ya'ni boshqa bir rivoyatlarda ochiq aytilgan Oysha onamizning uyida edi. Fa arsalat ihda ummahatil mu'minin. Onalarimizdan birlari nima yubordi? Bi sahfatin fiha ta'am. Taom yuboradi, nimada? Idishda taom yuboradi. U taom yuborgan onamiz esa Zaynab binti Jahsh, ammalarining qizlari. Bilasizlar, Zayd ibn Horisaga turmushga chiqib, keyin ajrashgan Alloh 7 qavat osmon ustidan turib nikohlab qo'ygan onamiz. Taom yuboradi. O'zi vallohu alam shu Oysha onamiznikidaligini bilganligi uchun ham qasabiga tegish uchun yuborganmi yo haqiqatan ham yo payg'ambarimizga rostmana yuborganmi? Ayollarning ichida bunga o'xshagan holatlar ko'pincha qasddan qilinadigan ishlar o'zi aslida. Bir jig'iy deb qo'yish uchun qilinadigan ishlar. Fadarabatil latin nabiyyu sallallohu alayhi vasallam fi baytiha yadal xodim. Olib kelgan xodimni, xizmatkorni qo'lidagi idishni payg'ambarimiz uyida bo'lgan ayoli, ya'ni Oysha onamiz sindirib yubordi. Urib sindirib tashladi. Fasaqatatis sahfatu fanfaraqata. Ichida taomlari ham chachilib ketdi. Fajama'a an-nabiyyu sallallohu alayhi vasallam. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ovqatlarni o'zlari terdi. ثم جعل يجمع فيها الطعام الذي كان في الصحفة ويقول غارت أمكم. Yig'iyatib aytardilar, onangiz rashk qildi-da, onangizni rashk kelib qoldi deb qo'yardilar. Bo'ldi. ثم حبس الخادم حتى أتى بصحفة من عند التي هو في بيتها. Ya'ni Oyshalamizning o'ziga boshqa bir rivoyatda keladi, to'lang deydi. Endi to'lab qo'ying deydi. Boshqa shu butun tovog'ini, idishini berib, o'shanga taom berib, xizmatkordan qaytarib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yuboradi. Ya'ni singanini to'latib keyin yuboradi. Ibn Hajar rahmatullohi alayhi aytadilar, fihi isharatun ila adami muakhadatil ghayra bima yasduru minha. Rashkchi ayolni rashk qilgan paytda undan sodir bo'layotgan narsani qattiq ushlamaslikka, qattiq e'tibor bermaslikka bunda ishora bor. Li'annaha fi tilka al-hala yakunu aqluha mahjuban bi shiddatil ghadab alladhi atharathu al-ghayratu. Rashk qo'zg'atgan g'azab sababli o'sha paytda aqli to'silgan bo'ladi u ayolning. Deydilar Ibn Hajar rahmatullohi alayhi. Lekin doim mana shunday muomalada bo'lmagan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Gohida agarda rashqi noshar'iy so'zlarni aytishga olib borsa, payg'ambarimiz g'azab qilardilar. Mana keladi. Va yunkiru alayha ma qad yaqa'u minha min lafzin ghayri mustasaghin fi haqqi darratiha. Kundoshi borasida agarda shariatda mumkin bo'lmagan lafz sodir bo'ladigan bo'lsa inkor qilardilar. Oysha onamiz aytadilar, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga kunlardan birida men aytdim, hasbuka min safiyata kaza va kaza. Bu bo'yi kalta, bo'yi pakana, kichkina Sofiyadan sizga men kifoyaman dedi. Men turibman dedi. Sofiya nimasiga qiziqasiz degan ma'noda gapirdi. Faqala sallallohu alayhi vasallam, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning g'azablari kelib dedi. Laqad qulti kalimatan law muzijat bima'il bahri la mazijathu. Abu Dovud Termiziy rivoyati Imom Albani sahih degan. Ey Oysha dedi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, shunday bir so'zni aytding, agarda dengiz suvi bilan aralashtirilsa, dengiz suvidan ham g'olib kelib ketadigan bir so'zni aytib qo'yding. Ya'ni qabohati, yomonligi dengizni suvidan ham ko'p kelib ketadigan, kuchli kelib ketadigan iborani aytding sen dedi. Ay g'alabathu va g'ayyarathu va afsadathu. Dengizni hamma suvini buzib yuboradigan darajadagi kalimani aytding dedi. Demak, o'sha shar'iy iboradan haddidan oshib ketsa, o'sha paytda nima qilish kerak bo'ladi? Ayolni to'xtatish kerak bo'ladi. Endi bu ayol to'xtatib turib, Allohning g'azabini keltiradigan iboraga o'tma. Haqqing yo'q. Mayli rashk qil, boshqa qil, lekin uni haqqiga o'tma deb turib, bu yerda deb to'xtatishligi kerak bo'ladi.